Axtarsangiz topilmas ne bor. Alloh yaratuvchi, Alloh bichuvchi. Mol davlatni topasiz, ammo siz onangizni topib ko'ringchi. Otangizni topib ko'ringchi. Mehr bering, topilar dildor. Hislar necha ming bor o'tkinchi, qayta-qayta kelganda bahor. Siz onangizni topib ko'ringchi. Yoki otangizni topib ko'ringchi. Yostig'ingiz to'ladi boshga. Mansab topib bo'ling falonchi. Qo'llaringiz yetganda oshga. Siz onani izlab ko'ringchi. Siz otangizni izlab ko'ringchi. Taqdirning ko'p iltifotlari. Siylay verar olib suyunchi yoningizda ne zotlari. Siz onani topib ko'ringchi. Siz otani topib ko'ringchi. Yig'i kelar so'ragan ko'zga. Non topadi hatto tilamchi. Ne so'rasak beradi Alloh. Siz onangizni so'rab ko'ringchi. Siz otangizni so'rab ko'ringchi. Eyvoh, ey qodir Alloh, ota va onalarimizni umrlarini uzoq qilguncha, o'tganlari bo'lsa, iymonlarini but qilguncha, yolg'iz Alloh, o'zingdan iltijo qilib so'rayman. Ota va onalarimizni umrlarini uzoq qilguncha.